Yangi yo'lni qorong'u ko'chalaridan uzr epirlagan alangali salon. Yeah, Uzbek. Toshkentda Guliston tomon ketgan trassada Zangiotadan o'tgandan keyin massiv shossesida bir joy keladi regionida doim yuqorida. Yangi yo'l degan nomi bor, hamma biladi. Bu yo'ldan yarim respublika kesib o'tadi. Ko'p millatli shahar bu yerda urbanizatsiya. Bu yerda rivojlangan MJK mexanizatsiya. Niyoz boshchi Zelena Rossiyani bosib olgan. Xalqobodda mevalari chetga chiqar, cherz vagon. Payzobodda yo'llarida mashinalar afg'on. Yana bitta joy bor, Center Gulbahor qo'rg'on. Qonunchilik Muhammadali dunyo tanidi. Marhum shoir Rauf Parfug ham shu yerda edi. Yangi yo'lni mashhur qilgan mashhurlari bor. Mashhur inson mashhur joyli uli betakror. Bu yerda hamma yo daraxti gulzor. Yangi yo'llilar shiroy zo'r zo'r. Yashayapmiz mana bizani zamon. Yangi yo'l namon, yangi yo'l namon. Qadam bosiladi kelajak tomon. Yangi yo'l namon, yangi yo'l namon. Bir tomoni Bobur Xalqobod, o'sha tomondan kelur ishda yana Fayzobod. Bir tomoni 55 dan Ixi Qovunchigacha, bir tomoni Gulbahor Dalshikalilingacha, Junter Sobir Rahimovgacha, sanatoriya hududi kelur ishda ungacha. Nov massiv Tretti taxti ko'pri, Dalshundan bu yog'i niyoz boshda ko'pchilik. Butun rayon shunaqa ko'chalari ko'p. Gorbalnitsa Artikova yana Gayuxov, MTS yana Cherz o'ptiga Virsitski, Oasis Golden Palace Mishivoy Konditorskiy. Hamma millat bo'tdi Kares Rus bozoq, turk tatar yana armanlar ham ozroq. Bu yerda bolalar hech qachon past ketmaydi. G'ururi bor osmon qadar bo'ynini ekmaydi. Zo'rdan zo'r chiqadi, zo'rman degan zo'rg'a nafas oladi. Bolalari hammasi aql baratva, aql bilan ish qiladi, pervi galava. Deyarli 60% bola sportsmen kachok. Ular sigaret chekmaydi, bichor. Qizlari ham zamonaviy o'zbek qizlar, bir-biriga dugona, bir-birini bosar izlar. Asaldan ham shirin, ba'zan achchiq so'zlar. Salom berib, aliga olib, xayr degan o'zlar. Bu yer odamlari mehnatkash, og'ir kunmi, yaxshi kunmi, barcha hassakash. Asta sekin kamaymoqdan argaman alkash. Qalqadamda uchriydi, mehnatkash, kirakash. Gapiga turib beroliydi, hatto oddiy aravakash. Baskash, insonlardan qilladi hazar. Nohaqlarga yo'l yo'q, berilmaydi ozor. Bu joy hech qachon bo'lmagan pazor. Kunduz kuni ham bu joylarni qo'riqlaydi dazur. Ozor berilmaydi, nohaq turtilmaydi bu joyda. Ishini ustasi ishsiz qolmaydi. Dangasalar juda kam, uli bekor yotmaydi. Cho'ldan bog' yaratish yangi yo'lga mos. Bog'dan foydalanish ham faqat o'ziga xos. Qilgan ishlarini ko'rganlar deyishadi ana xolos. Mana shuni qodat faqat yangi yo'lga xos. Yangi yo'lga xos. Yangi yo'l number 1, это номер 1. Niyoz bosh uzbek. Yo. Vrom production.